O'zbekiston xalq artisti Yayra Abdullayeva 89 yoshida vafot etdi. Yayra Abdullayeva 1930-yil 14-avgustda Toshkent shahrida tug'ilgan. 1950-yilda A. Astrovskiy nomidagi Toshkent teatr va rassomlik san'ati institutini tugatgan. Aktrisa hayoti davomida 100dan ortiq turli tuman rol ijro etib, o'z ustida tinmay ishlagan. Zabarbas ijodkor sifatida xalq mehriga sazovor bo'lgan. U sahnadagi faoliyati bilan bir qatorda kino, televideniya va radioda ham betakror rollar ijro etdi. Jumladan Boy ila xizmatchi, Gulbahor, Stadionda uchrashamizda Rano, Opa singillar Rahmonovalarda Dildor, Hamzada Saodat, hamda birinchi o'zbek telefilmi Azizaxonda Azizaxon, Zaynab va Omonda Zaynab, 7-chi o'qda xonim kabi rollarni kino san'atimiz yutuqlarida o'z hissasini qo'shgan.